Namangan Shamshiboy bozoridan 4 million, 4,5 milliondan shu turishi deb darvozalar chiqarganda juda ko'pchilik bozorga kelibdi. Darvoza purish ko'pligi uchun qaysi biri bunaqa arzon beryapti, aksiya qilib yubordi ekan deb o'ylanib oqtarib yurgan ekan. Do'stlar qaranglar, Namangan Shamshiboy bozoriga shunday darvoza qatorga burilar ekansizlar, nomerlari bor tepada. 3 ta 7si bilasizlar, 3 ta 7 qimmat bo'ladi, darvozalari arzon bo'ladi. Shunday kelasiz, xudo xohlasa mana Jamolxon akani joylari bo'ladi. Assalomu alaykum. Alaykum Jamolxon assalom, aka, akajon. charchamasdan. Mana shu 3 ta 7ni aytib ketmabmiz. 4 million, 5 milliondan darvoza qo'yib berdingiz, hamma so'rab yuribdi ekan. Bu nomerni ham bitta ko'rsatib bering. Mana qaranglar. Shamshiboy 3 ta 7 Jamolxon aka desalaring, o'zi batdagi hamma taniydi do'stlar. Xudo Hamma manaqa xohlasa ma'lubiyga toqsa biz tomga toqib qo'y deydi. Qoyil. Jamolxon aka, Mayli, yana shukur qilib berasizmi o'sha 4 million, 5 milliondan Lavz halol. xalq maza qilsin. Assalomu alaykum akalar. Gap yo'q. Gazini bo'lsanglar, faqat bitta sharti bor. Aha. Sizga mana bundan bitta Bu qo'llar dard akalar ko'rmasin. bitta laykni bosib qo'yinglar. Ulkan podest Darvozalarda mana turishi bir kvadratini aytmanglar. Turishini aytyaptilar do'stlar. Turishi 4 million so'm, 5 million so'm, ana bori katta darvozalar bo'lsa 7 million so'mgacha chiroyli narxda qilib berishyapti. Xohlasangiz ikki qavat shumkaliklarni ham tayyorlab berishaveradi, zakazga ham qilib berishaveradi, uni farqi yo'q. Bular oilaviy, o'zlari qarindosh urug', o'g'il, jiyan, amakivachchalar bilan birlashadi. O'shuning uchun ozgina dumalab bo'lsa bo'ldi. И chiroyli qilib ovorish o'rnatish ichida qilib berishgan. Mana. Aka, mana 4 4,5 qilib beraveramiz. Lavz Mana qaytishi shu yo'q. 4 4,5. Ha, mana bu mana qarang, yozda 1,5 ga sotilgan. Hamma biladi. Uni To'ppa to'g'ri. Savdogar bo'lishi shart emas. Aha. 1 million 100 dan siz omunachiga berib yuboraman. 1 million 100 dan berib yuborasiz. 3.20 ga 3,5 vodiyni ichiga o'rnatib ham beraman. Gap yo'q. Buni 4 million, 4,5 million turishini berib Ha, yuborasiz. berer. Vodiyga o'rnatib ham beraman. Gap yo'q. Jamolxonaga Qaytishi mashina yo'q. nechi pulga berasiz? Mana katta 6 millionga darvoza. o'rnatib beraman. 6 million. Qaytishi yo'q, ha. Akalar Narigi 6 undan million ham so'm kattasi turishi. 7 million mana. Mana Katta zil kiradi, tevasi, Isuzu. Lazer, undan tashqari do'stlar, fasollar qaranglar, Versace'lar qilib berishgani. Masha turishi mana katta darvozani 7 million, buni O'rnatib mash beramiz. turishi 6 Ikki million. qavatligi 800 ming so'mdan mana. Qavat Atroflar 800 shivilleri mana qilib beramiz, ha. Mana ko'rsatgan operator Eng iltimos. arzoni 1 million 300 ming bo'lardi-yu buni. Ha, mana shumka bo'lgan aka. Yo'q, bu Mana. 800 dan chiqaveradimi? Qilib beramiz mana. Gap yo'q. Jonlari shivellar, pastlari Atrof shivellar. polni moshina qalinda desa bo'lgan bosilmaydi akalar. do'stlar. Zil ham Qalinda kiraveradi. bo'lgan. 3.10 ga 3.30 tushib qolsa 800 mingdan qaytishi yo'q. Qaytish yo'q. Beramiz. Akalar telefon qilib foydalanib bo'ladi. Eng arzoni 1 million 200 ming, 1 million 300 ming chiqadigan narsa. Mana buni ham mana qarang, Agajon, 6,5 ga o'rnatib ber, shunday katta darvoza. 6,5 million. Ha. Turishi. O'rnatib ber vodiyni ichiga. Akalar 6,5 million so'm turishi. Aytyapman-ku. Qaytishi yo'q. Sizlar oqtarib topolmagansizlar xolos, lekin darvoza unaqa qimmat emas. Turishi 6 million, 6,5 million. Mana 4 mana buni million qarang, bo'ladi. 650 ming chiqqan ha buni, ha, yozda sotgan 550 mingdan vodiyga o'rnatib ham beramiz. 550 mingdan o'rnatib Qaytishi yo'q, 550 ming so'mdan kvadrati o'rnatib beramiz vodiyni ichiga. Nechi kvadrat, nechi pul 3,5 ga 3,5. 3,5 ga 3,5, 550 mingdan bitta Qaytishi yo'q. Mana buni qarang, mana турецкий bozor. O'tkazib обзор qilib berdingiz. Aha. Quvadan avval kuni shomda o'lchab keldim, xudoga shukur. Gap yo'q. Farg'onada mana. Zo'r. Ana siz Rejalari ham xudo xohlasa do'stlar ko'rib turganlaringdek. sizdan Ahadjondan oldim, Ahad Mahmudovdan degdi. Mana o'lchab keldim ikkita. Qoyil. 1 million 200 dan qilib beramiz. 1 million 200. 1,5 da bu ham. 100 dollar, ha, 1,5 pastga tushmagan bu. Dog'ga. Qilib beramiz. Mana buni Gap yo'q. qarang. Ikki qavatli darvoza, operator orqasini ko'rsating iltimos. Materialni ko'rsating, qalinligini mana. Keling. 900 ming so'mdan o'rnatib beraman. 900 ming so'mdan. Lavz qaytish yo'q. Mana ko'rsating operator mashina. Ating zamok qo'ymaganman. Qalinligini ko'ringlar aka. Yaqinroq ko'ring mana. Kimmi buni istaynasi? Ha, 1.82 da. 1.82 gap yo'q. Ikki qavatli aka, российский 900 mingdan o'rnatib beraman. 900 ming orqa tomonini qaranglar. Qaytishi yo'q. Do'stlar. Gap yo'q, yo'llari shivellar. Pul bo'shaydi. Pul bo'shaydi. Bo'lsa bo'lsin, Gap halqa yo'q. bo'lsin mana. Bu tomonda bor hali Hop, qarang, orqalarida Samarqand turibdi. darvoza, ha, bu yerda 5-6 ta turibdi-da. Aha. 30 xil, 40 xili bor. Samarqand darvoza 1 million 100 dan. 1 million 100 ming so'mdan. 3,5 ga 3.35. 3,5 ga 330. Bu Vodiyni yonida ichiga o'rnatib beraman aka. Yonidagi taroq bosonimiz 4 ga 3.10. Aha. Bolasi ham bor, ko'rsa akajon. Yo'q o'tasiz. Naryoq tomonda. Ha, mana. Ha, bu tomonda mana do'stlar отдельный 1.15 ga 3.10 eslab qoling akalar. Aha. 4 ga ini balandligi 3.10. Ikkita yonma-yon o'rnataman. Qolsa bir kunda o'rnaveradi. Vodiyni ichiga 1 million 100 dan. Gap yo'q. Vodiyni ichiga e'tibor berasizlar. Vohaga emas. Vohaga 1-2 so'm qo'shilib qoladi, Isuzuga. O'lchanasiga baribir O'sha qo'shiladi. yo'l kerak, uzoq-ku. U 1,5 ming kilometrdan telefon qilsa, u qoplamaydi-yu. Qoplamay qoladi. To'g'ri Gap gap-da. yo'q. Undan tashqari Jamolxonaga naryoqda Chechen turibdi. Chechenni ham o'tgan safar rosa so'rashibdi. Sal arzonroq qilib bersalar qo'yib yuboradi deyishyapti. Bunga ham tushib bering. Chechenni aka 13 dan qilib beramiz. 13 dan qilib yuboramiz. Vodiyni ichiga, ha. 1 million 300 ming so'mdan mana. 1 do'stlar. million 700 mingga sotilgan buni. 1 million Hozir ham 1,5. Hozir ham 1,5. Hamma joyda O'zbekistonda 1,5. Faqat vodiyni ichiga azizlar, e'tibor berasizlar, iltimos. Aha. U Qoraqalpoqdan telefon qilib, Xorazmdan yana Yonlari ham do'stlar. Unaqa dedi, bunaqa dedi, endi yolg'onchilik qilib qo'yishdida ba'zida haligi. Sariq xush bo'lib ham telefon qilishyapti. Gap yo'q. Sariq xush bo'lib ham mayli, tanjal sog' bo'lsin. Bular 2 qavat bo'ladi, bular. Ha, bu 2 qavat, biri 8, tagi 2 lis, atroflari shivil 3,5 ga 3,5. 3,5 ga 3,5. Xo'p, sexdan ham materialini hammasini birma-bir obzor qilib berasiz. Gap isboti bilan sexdan boramiz, bitta ko'rsatamiz. Bitta ko'rsatib o'zingiz tushuntirasiz. Birinchi keyin men gapiraman, maylimi? Xo'p bo'ladi. Marhamat. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, inshaalloh mana sexdan ham darvozalar tinmasdan chiqib ketyapti. Bugun chiqib ketadi. Bular bugun chiqib ketadi, ha? Yonini ko'rsatdi, aka, o'ngun ko'ryapsiz kattaligini. O, bunisiga qarab, ustun qilyapti, quryapti. Bir qarich. Qo'yil, gap yo'q. Ikkitasi ham mana. Ha, uchosi. Aka ukaga, ha, o'ngun. Ha, bular aka ukaga bo'lyapti uchosi. Tepasi ham hatto mana, hamma tepasiga unaqa qo'ymaydi-yu. Qo'yil. Tepasiga ham qo'ydik mana. O'n qaranglar, mana uchosi bir xil do'stlar. Undan tashqari naryoq terilib turibdi. Bir million 200 dan qilib beraman shuni, bemalol. Mana shunday brus bilan. La, siz, ha, siz klientingizga bo'lsa anaqa chiqsa bu obunachi. Gap yo'q. Akalar, xudo xohlasa zakazlar tayyor, yo'lga chiqishga tayyor turibdi. Mana Toshkentga chiqib ketyapti. Buning ketdi, hammasi ketyapti mana. Xudo xohlasa darvozalar tayyor bitta bo'lgan. Mana do'stlar sexlari. Mana hammasi qora material mana ko'rib turibsiz. Obedga chiqib ketdi bolalar hozir. Bolalar hozir obedga chiqib ketdi. Soati mana 11:30 bo'ldi, qorni ochdi. Gap yo'q. Mana akalar yana bitta. Bu qayerga chiqib ketyapti Jamalxon aka? Bu Farg'onaga. Bu Farg'onaga ketyapti. Uni Samarqandniki bu. Bu Samarqandniki. Mana Ashka mana Tojikistonga 4 ta oldik. Tojikistonga 4 ta. Tojikistonga 4 ta mana. Mana steklovati solib ichiga shumka qilyapmiz mana. Egasiga bitta-bitta tashlab berdik. Bular 2 qavat ishlari shumka bo'lgan, 2 listdan do'stlar. Bu uchinchisi yana bitta bor, 4 ta oldik. Ha, 4 ta olgansiz, yana bitta bor. Undan tashqari maytda ham yasalyapti. Ha. Listni ham ko'rsatib beraylik do'stlar, yangi list. Qora list, garachi 2 likda mana. Siz temir tushunasiz akajon? Gap yo'q. Xudo xohlasa do'stlar, aytyapmiz-u, bularda dehqonchilik hozir hamma obedga chiqib ketdi. Mana bu tomonda ham bular hammasi zakaz, o'zi zakaz ko'pligidan bilib ko'rasizlar. Agar usta yaxshi bo'ladigan bo'lsa, zakaz ko'p bo'ladi. Mo'ng qarang. List ichkaridagini ham ko'rsatamiz, yuring. Gap yo'q. Mana bo'lyapti, bitta birin ketin. Bu ham Tojikistonniki mana. Bu ham Tojikistonniki. Ha, bu 4 tada. Ha, 4 ta hozir bu uchinchisi bityapti, u ichkarida. Ha, ha, mana fors qilib ulangan, qarang, chokini ham aka. Mana akalar. Chokini ko'rsatib qo'ying, fors qilib ulangan. Bir-birini tepasiga mingizilmagan bular. Pishiq bo'ladi-da. Ha, ha. Qo'y, mo'ng qaranglar endi. Kattaligini mana mana bu ham o'sha bitta bolasi yonidagi. Bu ham Tojikistonniki. Shveller ham qarang, ha. Shveller ham 12lik, ha? Ha, albatta rossiyskida. Gap yo'q. Uni ular Toshkentga ketadi, akajon. Bular Toshkentga ketadi. Bugun yuklaymiz, xudo xohlasa. Isuzu qo'yib beradi. Oho, bag'da taklanib. 7 ta bor. 7 ta Toshkentga. Ha, ha, taqlin turibdi. Yomonxonaga hammasiga uspet qilinyapti, dam olmayapsizlar aka. Ha, yo'q, endi xalq xizmatda bo'lish kerak aka. Gap yo'q. Mana hammasi sifri bor, razmerlari bor. Mana 3.40, 3.40 mana hammasi 7 ta jami 7 ta odamga. Bugun chiqib ketadi. Ichkarida ham tayyorlanayotgan joy bor. Kiravering, kiravering, ishlayapti-da. Ana shunaqa qilishdan pechkalarni yoqib. O, pechkalarni. Oyog'ini syomka qilib bering, aka, iltimos. Gap yo'q. Mo'ng qaranglar mana. Sharoit qilib berdik-da. Bitta endi hozir bolalar ketishdi. Quritib chiroyli qilib. Shilib turib, buni qaranglar do'stlar. Yamalishini. Mana shu kelesini o'zi ham yaxshi pul turadi bunda tayyorlash. Qurityapmiz-da. Gap yo'q. Bu quritiladigan joy. Yo'q, yana bering. Mana bular juda go'zal. Mana mana bu iPhone poson orqa oldi dev. Hatto mana kraskalarni ham beramiz, zapas ko'rdingiz-a? Erinmasdan mana haligi chilinsa boshqa qilsa hech kim qilmaydi uni, erinma. Ha, egasi xursand bo'lsa mana 3 ga 3.65 mana. 3 3 mana uniki. 3.20 ga 3.5 nariginiki. Nariginiki. Hammaniki 3.90 ga 3.30 mana. Kraskalarigacha beriladi. Beramiz, beramiz. Bu yerda yana mana do'stlar xudo xohlasa tayyor bo'layotganlari bor. Ha, qora profil qalin mana siz tushunasiz-ku mana temirga. Tonna qalinda. Xohlasangiz, aka xohlasa endi egalarda syomka qilib tashlab berib turamiz. Syomka qilib. Bo'lgan jarayon. Bitayotgan joylarini, ha, uzoqdan zakaz berishadi. Endi Rossiyadan, u yoqdan bu yoqdan. Xudo xohlasa, do'stlar mana xuddi mana mana shu narsalarda mana. Steklovati. Do'stlar 5lik bo'ladi. Bular nima bo'ladi? Ichiga tiqamiz-da. Ichiga tiqiladi, mana shunda shumka bo'ladi. Ovoz chiqmaydi, shum bo'lmaydi. Xudo xohlasa. Bular mana hammasi tayyorlanish jarayonida. Mana qoralis akalar, marhamat. Qoralis. Gap yo'q. Ukam yaxshimisiz, Alloh yaxshi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamasdan ishlaringiz yaxshimi? Gap yo'q. Xudo xohlasa zakaz bemalol berishaveradi Jamalxon aka. Vodiyga bo'ladigan bo'lsa necha kunda chiqyapti? Akalar, 3 kunda masalan deylik, mana Toshkent leslarni 3 kunda. Rossiyskiy manaqa qiyinlar bor-u. Bular zarur desa 10 kunda qilib bera olamiz. 10 kunda. Bo'lmasam 1 oygacha, 10 kundan hajdan umradan kelyapti, ehson to'y ham bo'lyapti. Srochniy desa endi. To'y tugadi-yu, bitta ikkita bo'lib turibdi-da. Gap yo'q, zo'r. Xudo xohlasa do'stlar, sexdan Joylaridan, qilingan ishlaridan, hammasidan Hozir ishonarli обед da bo'lishi hammasi uchun 10 ta 12 ta bola bor, 6 ta сварщик, 6 ta краска chida. 6 сварщик, Jami 6 12 ta краска. ishchi bor. Ish xudo xohlasa bilan ta'minlan- to'xtamaydi, заказ ingiz inshaalloh chiroyli yasaladi. Endi Pastda biz akamizni Allohdan. nomeri, katalog bor, aloqaga chiqing, Telegramdan tashlab berishadi. Xohlagan yoqqan darvozangizni tanlang, inshaalloh Toshkentlik bo'ladigan bo'lsa, uzaga 2-3 kun, agar nariga заказной dan do'stlar, Qoraliston qo'l ishlari bo'ladigan bo'lsa, bo'lsa, mana. qo'l ishlari Bugun bo'lsa, chikata dash ular to'rttasi endi ham. mana shu Ichkarida to'rttasi. turibdi, ha. Hammasi qo'l ishlar do'stlar. Ular endi jicha vaqt ushlaydi. Bularga do'stlar jicha ожидание bo'ladi 10 kundan 1 oygacha. Akamiz nomeri pastda, aloqaga chiqing do'stlar. Dehqonidan arzon sotib olaman deydiganlarga shu videoni tashlab qo'yasizlar. Alloh xayrli qilsin hammamizga, aka.